Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun sizlar bilan qanday qilib bu PDF formatdagi faylni doc, ya'ni Word ichida tahrirlash mumkin degan savolga javob topamiz. Buning uchun bizga albatta Word dasturi kerak bo'ladi. Word dasturiga kiramiz. Word dasturidan kerak bo'lgan faylni tanlaymiz. PDF dokumentini o'zimga tanladim. Mana bizga hozir o'qish holatida beryapti. Только чтение deyapti. Endi biz buni tahrirlash holatiga o'tkazishimiz kerak. Qanday o'tkazamiz desak, dostlar, ya'ni buni o'sha vid bo'limidan izmini dokument yozuvim ustiga bosganimizda o'zgardi. Bitta yo'l shunaqa. Shunday holatga ketaveradi. Mana buni qancha o'zgartirsak ham bo'laveradi. Biraz o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsak, o'zgarishni saqlamoqchi bo'lsak, e'tibor beramiz PDF holatdan doc, ya'ni Excel Word holatida o'qishlik uchun Word dokument holatiga o'zgaradi. Ya'ni mana bu oldida har qanday nom va nuqta doc, ya'ni Word dasturini qo'yadigan til hisoblanadi bo'ladi. Endi o'zgaradi, saqlanadi bo'lsamiz. Mana saqlanadi bo'ldi. Endi kirib ko'ragan bo'lsak, mana bizga chiqqan, mana bizni hozirgi yozgan yozuvimiz mana turibdi. Mana shunday holatda ketaveradi. Mana aziz do'stlar, PDF faylni tez va oson holatda qanday qilib Word dasturida tahrirlashni o'rgandik. O'ylaymanki, bu video hammaga foydali bo'ldi. Videolarni boshqalar bilan ulashing, like bosing, keyingi foydali videolarni unutib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.